Assalomu alaykum Tash Fasad kanalining obunachilari, aziz yurtdoshlar, tinchmisizlar, sog'misizlar? Xo'p, Tash Fasadning mahsulotlari mana bunday chiroyli Versace'larimiz bor. Mana chiroyli Versace'ga mana bunday sokollarimiz ham o'zimizning mahsulotlar, Tash Fasadning mahsulotlari. Ko'rasizlar, qanday chiroyli, ajoyib manzara chiqyapti лестница uchun. Лестницаnikida prama bu hammasi клей ga terilgan. Hammasi prama клей ga qotirilgan. Mana bu лестница lar sariq o'zimizning mahsulotlar. Ustidagi брусчатка chalar ham o'zimizning mahsulot. Hammasi o'zimizning mahsulotlar. Bu Tash Fasadning mahsulotlari. Yuvilmagan, lak urilmagan, boshqa bo'linmagan holatlari. Shu yerga kelib qoldim akamizga, hozir teryapti ekan. Sizlarga bitta съёмка chani qilib tashlamoqchiman. Mana. Ko'pdan ko'p mahsulotlarimiz bor. Kimlarga фасадный plita, брусчатка, бордюр, Versace nimaki mahsulotlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana. Ko'pdan ko'p mahsulotlar faqat Tash Fasadda. YouTube'da kanalimizga o'tasizlar, bitta-bitta laykni bosib obuna bo'lasizlar. Sizlarga yangi-yangi обзор larni qo'yib ketaveramiz qo'ldan kelgancha. Bu стена larni ham o'zimiz o'rganmiz. Bir yil bo'lyapti bu стена larga. Biron bir narsa qana shunday chiroyli holatda turibdi. Sokol, pokol hammasi juda ajoyib bo'lib turibdi.